بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bugungi suhbatimiz inshaalloh Telegram bot kanalimizga kelayotgan savollar asosida bo'ladi. Imkon qadar bu joydagi savollarga javob beramiz va bizni kuzatayotgan yori do'st birodarlarimizning ham aka-uka opa-singillarimizning ham savollari jonli muloqotda bo'lsa, unga ham inshaalloh biroz vaqt ajratamiz. Botga kelgan savollardan boshlasak, Bismillahirrohmanirrohim. Ruxsora Mirzayeva degan singlimiz savol bergan ekanlar. Ruxsora Mirzayeva aytayaptilarki, "Mani savolim bu ekilgan qoshlar haqida, ya'ni kiprik, ya'ni qosh deyishimmi? Ekilgan kipriklar haqida savol beraman" debdilar. "Bu joizmi? Kiprik ektirsa shar'iy nuqtai nazardan joizmi va g'usl o'tadimi?" deb savol beryaptilar. Kiprik ektirish, soch ektirish, bunga o'xshagan mavzular zamonamizning mavzulari bo'lib qoldi. Ulamolarimiz asl usullariga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bo'lgan hodisalardan bo'lgan holatlardan qiyos o'laroq ba'zi narsalarga bugungi kundagi yangi chiqayotgan ishlarga fatvolarni berishadi. Bu umumiy fatvo lajnalarining ishi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan birlari jihod maydonida burunlaridan jarohat oladilar va u burunlarini o'sha tos suyagi, burun suyagining o'rniga misdan, temirdan turli narsalarni qo'yib ko'radilar. Lekin bu oksidlanish degan narsa bor boshqa metallarda. Uni oqibatida zarar yetadi, yiring bog'lab ketadi va uni o'rniga tilladan qo'yishni so'raydilar va tilla qo'ygandan keyin o'rniga keladi. Mana shu hodisa salaflarda bo'lgan hodisadan bu hodisaga ijozat bo'lganligi bor va mana shuni asosida tish qo'ydirish, tishga o'rniga tilla qo'ydirish, erkak kishiga tilla joiz emas edi shariat huquqiga ko'ra, fiqhiga ko'ra. Lekin zarurat yuzasidan o'sha burniga tilla qo'ydirgan zotning misoliga o'xshab, tishiga tilla tish qo'ydirsa bo'lishligiga fatvo berishgan. Bu zamonamiz fatvolaridan. Endi bugun sochlar to'kilib ketsa, o'rniga soch ekishyapti. Ba'zi qizlarimiz, ayollarimiz kiprik ektirishyapti, to'kilmasa ham. Uzunroq kiprik bo'lsin, chiroyli ko'rinsin uchun. Bu joyda kiprik ektiradigan qizlarimizning ilk avvalo niyatlari muhim hisoblanadi. Eng ahamiyatli jihat niyat bo'ladi. Nima uchun kiprik qo'ydiryaptilar? Masalan, kiprik zaruriy ishlardanmi yoki zaruriy hojat narsalardanmi? Misol uchun tishingiz bo'lmasa qiynaladi odam. Tish qo'ydirib bir ovqat yeyishlikka zarurat tug'iladi tish uchun. Lekin kiprik bo'lmasa nima zarurat tug'ilishi mumkin desa, ba'zilar aytishi mumkin, go'zal ko'rinim, manzar, boshqa bir jinsga, ya'ni o'zining mahramlariga nisbatan chiroyli ko'rinish zarurati bor desa, bunga ulamolarimiz o'zining mahrami uchun, o'zining turmush o'rtog'i uchun chiroyli ko'rinishlikka urinish bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zavjai mutahharalari Oysha onamiz qizlarga tavsiya berardilar. Eringlarga chiroyli ko'rininglar, ko'zingizlarga surma qilib qo'yib yuringlar derdilar. Ya'ni ko'zini chiroyli qilib surma bilan go'zallashtirishga qizlarga tavsiya berardilar. Eri uchun go'zal ko'rinishlik bu zaruratlardan, ya'ni hojat asliyalardan hisoblanadi to'ppa-to'g'ri. Demak, ba'zi qizlarimiz bugungi kundagi texnologiya yuzasidan kiprik qo'ydirishlikni niyatini to'g'ri qilish kerak. O'zlarining jufti halollari uchun,
go'zal ko'rinishlik uchun niyat qilsalar, gap bo'lishi mumkin emas, bunga ijozat bor. Lekin niyatda boshqa begonalar uchun go'zal ko'rinishlikka urinish bo'ladigan bo'lsa, niyatning o'zida buzuqlik yuzaga chiqadi, zinoga targ'ib bo'ladi. Bu mutlaq joiz bo'lmaydi. Undan tashqari, fiqhiy kitoblarimizda shunday gaplar bor. Ayol kishining sochi oqarib ketgan bo'lsa, yoki erkak kishining sochi oqarib ketgan bo'lsa va uni bo'yagan bo'lsa, ba'zi ijozat fatvolariga ko'ra sochini bo'yagan bo'lsa va bu yigit yoki qiz sovchi masalasiga ro'baro kelsa, kuyov bo'lajak kelinga sovchi bo'layotgan bo'lsa yoki qiz sovchi kutayotgan bo'lsa, o'sha sovchilik mavzularida sochining bo'yalganligini berkitmasligi kerak. Berkitsa yolg'on gapirgan bo'ladi. Ertaga birdan turmushdan keyin sochi oqarib ketsa, kuyovga nisbatan xiyonat qilgan bo'ladi yoki kuyov kelinga nisbatan bekitgan hisoblanadi. Bu narsalardan shariat qaytaradi. Yolg'onga, g'ashga kiradi bu. Endi tasavvur qiling, bugungi kunda aylanay, o'rgilay degan ko'rsatuvlar bor edi. Ha, to'xtadi shekilli. Bir qizni olib kirishadi, narigi xonadan boshqa qiz qilib chiqarib yuborishadi. Qora tanli kirib keladi, oq tanli bo'lib chiqib ketadi narigi tomonda. Mutlaq tanimaysiz. Kuyovlarni aldashadi shunaqa qilib. To'ygacha ko'radi, xo'riliqo, to'ydan keyin qarasa, umuman boshqa xotin. Yolg'on, mana shu yolg'onlardan shariat qaytaradi. Kiprigini ulagan qiz ham mabodo sovchilik boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa, kiprigini ulanganligini bildirib qo'yish kerak. Bildirib qo'yish kerak. Bezanish, go'zal ko'rinish, kuyovi uchun chiroyli holatda manzarda bo'lishlik ma'mur, mahbub narsa, chiroyli narsa qilish kerak. Ma'qul ishlardan, lekin bu yolg'on ustiga qurilgan bo'lmaslik kerak. Hozir botox degan narsa chiqqan, botox. Ukol qiladi, hamma yo'g'i ishlab tashlaydi. Bu eng hozirgi kunda ba'zi zamonasidan orqada qolmaydigan odamlarning gaplariga ko'ra, Yevropa tashab yuborgan narsani bugun bizga olib kirishib ishlatishyapti. G'irt zararli narsalar. Botoxga kim o'rgansa, 30 ga bormasdan 40 ga bormasdan badallari shalpayib qoladi, deyishyapti. Ya'ni buni ilmiy asosida tajribasidan o'tkazgan odamlar aytayapti. Chiroyli ko'rinish zohirda o'sha kiprigini uzun qilib, botoks qilib, har joyga ukollarni qildirib, o'zini har turli ko'rsatishga urinish, bu zohiriy narsalar. Ertaga u narsalar yo'qolsa, bu bilan erishilgan muhabbat poymol bo'ladi. Shuning uchun niyat ilk ma'noda muhim. Niyatni go'zal qilish kerak. Shar'iy nuqtai nazardan ruxsat etilgan narsalarga ham niyatni go'zal qilish kerak. O'zining mahramlari uchun go'zal ko'rinishlik joiz. Ko'zlariga surma qo'yib yurish qizlarimizniki joiz. Bu illa ma zahara minha oyatida ba'zi ulamolar buni zohirga ham aytishgan. Kiprikni qo'yish bu ma'noda ulamolarimizning fatvosi bor. Soch to'kilgan yigitlarimizga soch ektirish fatvosi bor va bu xuddi o'zining jismiga aylanadi. Masalan, tish qo'ydirgan odamning qo'ydirgan tishi o'zining jismiga aylanadi. G'usulda o'sha tishi yuvilsa, g'usul bo'lavergandagiga o'xshagan. Kiprik qo'yilsa ham, kiprik o'sha yuvilganda, soch qo'yilganda, soch yuvilganda g'usulga o'taveradi. Bu fiqhiy tomoni. Lekin albatta niyatga e'tibor bor. Niyatni go'zal qilish kerak. Niyat bilan ko'p narsalar o'zgaradi. Amal bir xil bo'ladi. Misol uchun deylik, bir odam sochini, bir qiz sochini kesmoqchi. Nima jihatdan kesadi? Birinchidan chigal bo'lib ketgan, yecholmayapti, yoki ba'zi kasalliklarga uchragan, shohlab ketgan. Bunaqa zarurat yuzasidan sochini chiroyli, go'zal qilishlik uchun, o'zining mahramlariga go'zal ko'rinishlik uchun sochiga biroz pardoz berishligi joiz bo'ladi. Mana niyatni qarang, niyatda o'sha chigalni yechish zarurat yuzasidan joiz bo'lyapti. Lekin niyatida qayoqdagi bir dindan, shariatdan uzoq bo'lgan
ekranlarda turli xil uslublar bilan o'zini go'zal ko'rsatib olgan, asli hayoti fohishalik ustiga qurilgan ayollarga o'xshayman deb sochini kesadigan bo'lsa, bu juda katta gunohga qo'l urgan bo'ladi. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Kim bir qavmga o'zini o'zi o'xshatmoqchi bo'lsa, u o'shandan deganlar. Bu niyatning eng muhim o'rin ekanligiga dalolat qiladi bunga o'xshagan narsalar. Niyatimizni go'zal qilishimiz kerak va niyatni go'zal qilishlik uchun har doim har doim ilmga muhtoj bo'lamiz. Ilm bizlarning amallarimizni qabuliyati uchun eng muhim omillardan hisoblanadi. Demakki, bu qizimiz Ruxsora Mirzayeva nomi bilan savol beribdilar botimizga. Savollari shu: joiz kiprik ektirishlik, lekin niyatni go'zal qilish kerak. O'zlarining mahramlari uchun ektirishlari joiz va bu zarurat yolg'on ustiga bo'lmasligi kerak. Xo'p. Shonnazarov Ilyos jon degan birodarimiz savol beribdilar. Assalomu alaykum. Coca-Cola, Pepsi va quvvat oshiruvchi ichimliklar halolmi? Javob uchun rahmat, debdilar. Xo'p, savol bu narsalarning nima qo'shib tayyorlanishiga bog'liq. Alohida bitta nomni aytib bu halol, alohida bitta nomni aytib bu harom deyishlik imkoniyati hech kimda yo'q. Masalan, Coca-Cola halolmi? Halol. Nima uchun? Chunki unda harom narsa qo'shilmagan deyiladi. Lekin Coca-Cola halolmi? Ha, halol desangiz, Coca-Cola'ga sizga aroq qo'shib berib yuborsa, ha, Coca-Cola ichyapman deysiz, aroq qo'shib yuborgan, unda harom bo'ladi. Pepsi ham shu, quvvat oshiruvchi moddalar ham shu. Red Bull deysizmi, plus 18 deysizmi, hammasi. Agar o'sha quvvat oshiruvchi energetik moddalar shariat harom qilgan narsalarsiz ishlatilgan bo'lsa, ishlab chiqarilgan bo'lsa, u halol bo'laveradi. Nimaga? Innal asla fil ashiyai al ibahatu. Narsalardagi asl qoida mubohlik. Qachonki bir narsani harom desak, u haromga dalil keltirishimiz kerak. Shariat nuqtai nazaridan haromligiga modda sifatida oyati kalimada, hadisi shariflarda, usuli ulamoda kelgan qiyos orqali, illat orqali aniq haromni dalillashimiz kerak. Dalillanmagan narsalarni shariat halol deydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo halolni halol, haromni alohida harom deb sanadi. Halolni sanamadi, haromlarni sanab qo'ydi. Oyati kalimalarda haromning sanog'i bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida haromning sanog'i bor. Halolga kelganda Alloh subhanahu va taolo ularni ne'mat dedi va ularning adog'i yo'q dedi. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Agar Allohning ne'matlarini sanamoqchi bo'lsangiz, adog'iga yetolmaysiz dedi. Halol narsalarning adog'i yo'q. Shuning uchun asl qoida hamma narsa halol hisoblanadi. Illo istisno shariat keltirgan qoidalar asosida harom yuzaga chiqadi. Coca-Cola moddasi mast qiluvchi ichimlik ichida yo'q, cho'chqaning moddasi yo'q, shariat sanagan harom narsalar ichida yo'qmi? Demak, uni iste'molidan hech kimni man qila olmaysiz. Coca-Cola, Pepsi'ga o'xshagan narsalar to'g'risidagi ba'zi fatvolar bor. Misol uchun Falastinni fatvosi bor, Falastin ulamolarini, Misrda ba'zi ulamolarning fatvolari bor, Turkiyada ba'zi ulamolarning fatvolari bor. Bular bunga o'xshagan fatvolar siyosiy fatvolar hisoblanadi. Siyosiy jihatdan e'tibor qaratiladi. Coca-Cola ichsang deydi, Coca-Cola'ning firmasi falon siyonist tashkilotga ega, Coca-Cola'ning ma'lum bir mablag'idan 5% yoki 10% siyonizm tashkilotiga ajratiladi. O'sha siyonizm tashkiloti uchun ajratilgan puldan ular o'q yasashadi va bu o'q bilan Falastindagi
mazlum musulmon xalqlarni ochishadi, shunga yordam beryapsan deyishadi. Bu qarang, bunga o'xshagan jihatlar siyosiy fatvolar hisoblanadi. Ichmasangiz, yaxshi niyat qilib bu ma'noda o'shalarning foydasiga men hissa qo'shmayin desangiz, bu sizni ishingiz u. Taqvoyingiz o'zingizning ishingiz, lekin uning jinsini, aynan Coca-Cola ning jismi moddasini harom deyishlikka bu siyosiy fatvolar dalil bo'la olmaydi. Nimaga Alloh subhanahu va taolo haromni harom, halolni halol qilishlikda yagona bo'lgan manba Qur'oni Karimligini aytgan va hadis sharifligini aytgan. Payg'ambarimiz ham harom qiladilar ba'zi narsalarni. Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum oyati karimasida payg'ambar alayhissalomning hokim, hukm chiqarishlariga dalolat qiladi bu. Yana bir boshqa oyat hatta yuharrimuna ma harramallohu va rasuluhu deydi Alloh taolo. Hatto Alloh va uning rasuli harom qilgan narsani harom demagunlaricha deydi. Ya'ni Allohning o'zi va rasuli ham harom qiladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam harom demagan narsani bir odam harom desa, qo'pol ma'noda payg'ambarlik da'vo qilayotgan bo'ladi. Va payg'ambar alayhissalom aytdilarki, Alloh subhanahu va taolo haromlarni sanadi, lekin hech narsani esdan chiqarmadi. Nimani indamagan bo'lsa, bu sizlarga ne'mat dedi. Foydalaninglar dedi. Alloh subhanahu va taolo haromni zikrini, usulini, far'ini qoidalarini o'rtaga qo'ymagan bo'lsa, hamma narsa bizga halol hisoblanaveradi. Alloh aytgan harom narsalar, Rasululloh aytgan harom narsalar va bu ikki manbadan kelib chiqqan ijmo va qiyosga ko'ra qilingan harom narsalar harom bo'ladi. Qiyomatga qadar bularni halol deyilmaydi. Masalan, uchun geroin payg'ambar alayhissalotu vasallam davrlarida bo'lmagan, lekin Rasulullohning muborak so'zlari bor. Kulli muksir muskir harom deganlar. Har bir mast qiluvchi harom deganlar. Har bir mast qiluvchi harom degan qoidalaridan kelib chiqadiki, bundan keyin qanaqangi nom bilan chiqarilishdan qat'i nazar muskir bo'lsa, mast qiluvchi modda bo'ladigan bo'lsa harom bo'ladi. Nomini nima deb atashlardan qat'i nazar. Buni aks ham bor. Agar mast qiluvchi modda bo'lmaydigan bo'lsa, ichimlik bo'lsa-yu, nomi mast qiluvchi moddalarning nomida bo'lsa, bunda ba'zi ulamolar ixtilof qilsa-da, lekin moddaning o'zi mubohligiga yuqoridagi qoida asos bo'ladi. Masalan, ba'zilar biz alkogol pivani so'rashadi. Halolmi deb. Masalan, tabiatan uni musulmon odam tabiat ko'tarmasa-da, lekin harom deyishlik uchun unda muskir illati bo'lish kerak. Mast qiluvchi moddaning manbasi bo'lish kerak. U manba yo'qmi? Uni muboh deyiladi. Shu ma'nolarga ko'proq e'tibor berish kerak va yana shu o'rinlarda jiddiyroq e'tibor qaratib va ahamiyatliroq inson bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Shariat nuqtai nazaridan halol harom masalalarida har bir odamning tili uzun bo'lmaslik kerak. Shariatni biladigan, bu ilmga umrini fido qilgan, hayotini shu yo'lda sarflayotgan ulamolarimiz bor. O'shalardan maslahat olish kerak, o'shalarning suhbatiga quloq solishimiz kerak. Qayoqdagi din shariati ko'chasida ilm talabi riyozatidan nasibador bo'lmagan odamlarning shariat nuqtai nazaridan o'zlaricha aytayotgan gaplariga quloq solavermaslik kerak. Chunki islom shariatining noyob, oydin, pokiza yo'liga har zamon, har davrda kirli, bir xira, shubhali narsalarni tashlaydigan dushman tashqarida ham, ichkarida ham bo'lgan. Sunnatni inkor qiladigan toifalar va shariat nuqtai nazarida ilmiy asosi bo'lmasa-da, o'zining shariat bilimdoni qilib ko'rsatishga urinadigan toifalar shariat nomidan gapirib, qancha-qancha shubhalarni uyg'otishga harakat qilishadi. Islom ummatining ichidan qo'zg'aladigan shubhalar islom ummatiga eng ko'p zarar beradigan hodisalar bo'lgan. Tarixdan bu ma'lum bu. Abdulloh ibn Saba degan yahudi odam ilk ummatning orasidagi ixtiloflarni qo'zg'ashlikda Hazrat Ali radhiyallohu anhu ning shaxslarida shubha uyg'otgan.
o'zlariga ergashgan shaxsiy siyosiy ma'noda ishi yurmagan odamlarga shunaqangi vasvaslarni tarqatgan, Misrga o'tirib olib, Misrda o'ziga joy qilib olib, odamlarni miyalarini aynitgan. Alini ulug'lash. Nimaga Abu Bakr o'rniga o'tirib oladi? Nimaga Umar Ali turganda xalifa bo'ladi? Nimaga Usmon Alidan oldin beadablik qilib xalifalikka o'tirib oldi? Ali haqdor emasmidi? Ali payg'ambarning kuyovi emasmidi? Nima uchun narga ummatning Isosi qaytib kelar ekanda bizni ummatning Alisi qaytib kelmas ekan? U ham qaytib keladi degan shariat nuqtai nazarida asoslarga qarshi shubhalarni uyg'otgan. Va bu asosda u juda ko'p fitnachilarni tayyorlagan. U fitnachilar Allohning la'natiga duchor bo'lgan ifloslar islom shariatini o'sha davrdan boshlab 2ga, 3ga, 5ga, 74ga bo'lib tashlashgan. Mana shu shubhalar asosida. Halol harom masalasi bo'lsin, aqida masalasi bo'lsin, jiddiy mavzular bo'lsin, bularda albatta albatta imomlarimizga, ulamolarimizga, ahli ilmlarimizga ergashishimiz zaruriy. Zaruriy bu. Ba'zi iqtiboslarni aytdik, bularni doim takrorlash bizga foyda inshaalloh. Islomdan gapirishlik ulamolarning haqqi deyishlik, islom dinini monopoliya qilib olishlik deyatgan neojadidchilar aynan shu usulini, aynan shu mezonini nimaga tabiblarga aytishmaydi? Tibbiyotdan gapirish, diagnoz qo'yish doktorlarning ishi. Agar diagnoz masalasiga aptekachi aralashsa, aptekachini qamashadi. Aptekadagi, dorixonadagi dori sotadigan inson diagnoz qo'yishlikka haqqi yo'q. Tibbiyotning qonunlaridan. Nima uchun u aptekadagi sotuvchilar, apteka ishi bo'yicha, iloj masalasi bo'yicha shug'ullanadiganlar doktorlarni tanqid qilmayapti? Nima uchun? Nimaga sizlar tibbiyotni monopoliya qilib olyapsizlar demayapti? Nima uchun? Chunki ilmiy asosdagi gap bu. Xalqlarga, insonlarga manfaati shunda. Dori ishlab chiqaradigan odam dorining xususiyatlariga javob beradi. Kasal bilan doktor shug'ullanadi. Doktor kasallikning diagnozini qo'yadi, uning tashxisini qo'yadi, keyin tabib ajzoniyaga jo'natadi dorixonaga. Va undan keyin dorilarni tashxis bo'yicha sotib oladi. Bu uslub, sistema, tartib bu. Oddiy tibbiyot masalasida bunaqangi tartiblarni qo'yishlikka hamma ma'qul desa-yu, qoyil desa-yu, nima uchun shariat nuqtai nazaridan halol masalasiga, harom masalasiga, aqida masalalariga, fiqhiy masalalarga voy boshqalar aralashmasin. Bu dinning, shariatning o'zining mutaxassislari bu masalaga javob bersin deyilsa, nima uchun din monopoliya qilingan bo'ladi? Nima uchun? Al-insof ma'al avsof. Insof qilish kerak. Insofsizlik oqibatida islom ummatining asl qoidalariga zarbalar berishga urinishyapti. Inshaalloh bu narsalarni oldini olishimiz kerak. Demak, Coca-Cola, Pepsi, Red Bull, boshqa-boshqa nomlarni zikr qilib, bu halolmi, bu harommi deyish to'g'ri emas. Coca-Cola, Pepsi, Red Bull yo boshqa nom bilan bo'lishdan qat'iy nazar, bu ichimliklarning moddasini ichida shariat harom qilgan narsa bo'lmasa halol, shariat harom qilgan narsalar bo'lsa, uning nomi asal bo'lsa ham harom. Mana shu umumiy qoida hisoblanadi. Xo'p. Shohruh Work profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Kofe musulmonlarga mumkinmi debdilar? Savol biroz boshqacharoq berish kerak edi. Kofe to'g'risida ma'lumot sifatida agar so'ralsa ma'qul bo'lardi. Chunki kofe kofening asli
Bu ming yillar oldin topilgan iste'molga kirgan narsa hisoblanadi asli. Bu qaysidir boshqa odamlar olib rivojlantirib, keyin musulmonlar olgan emas. Aslida kofening ilk insoniyat iste'moliga kirishligidagi eng katta hissani musulmonlar qo'shgan. Kofe qahva nomi bilan ilk avvalo Etiopiyada ham yoziladi, Efiopiyada yuzaga kelgan. Buni tarixi to'g'risida har xil gaplar bor. Bir cho'pon qo'ylarini, echkilarini o'sha qahvazorlarda boqib kelgandan keyin kechasi bilan uxlamaydi qo'ylari. Hayron bo'ladi, keyin o'sha moddadan qizil tanachalik kofeini qahvani daraxtidan olib kelib bir odamga beradi. Buni ko'rchi shunaqa bu energetik narsaga o'xshaydi degan ma'noda, ya'ni odamni sergak tutadigan narsa, ya'ni hayvonlarimiz uxlamayapti deydi. Olib uni keyin suvga qo'shib qaynatib ichib ko'rib o'sha uxlatmasligini, qonni yaxshi aylantirishligini biladi, shundan iste'molga kiradi. 9-asrlarda musulmonlarning diyorlariga kirib kela boshlagan. İlk qahva zorlar Yamanda tashkil qilingan. Va bu shu darajada ko'payganki, qahvaxonalar, ya'ni kofexonalar odamlarning hayotlariga o'rnashib ketgan. Musulmon diyorlarida, asosan Yaman o'lkalarida eng ilk avval qahvani iste'moliga tasavvuf namoyondalari, sufiylar ko'p urg'u berishgan. Nimaga? Kam uxlashlik uchun. Ko'proq tahajjud namozlari, ko'proq qiroatlar, ko'proq ilm olishlik uchun qahvaga murojaat qilishgan va qahva shu xususda ommalashgan. Musulmonlar orasida shu darajada kengaygan. Keyinchalik bu qora ichimlik sifatida musulmon o'lkalarida juda ko'p yoyg'in bo'lib, odamlar ko'p iste'mol qilgandan keyin Yevropa madaniyatidan kelgan sayyohlar, boshqalar bu ichimlikni ko'rishib, Yevropaga bu kofeni tanachalaridan, donachalaridan olib borishgan. İlk avval buning daraxtlari berilmagan, ko'p joylarda ehtiyot qilishgan va bunga ko'p urg'u berilmagan, ya'ni. Xo'p, 1600-yillarda Yevropaga borgan, 1600-yillarda Yevropaga borib, Yevropada buni arab sharobi, arab ichimligi sifatida targ'ib qilingan, nomlangan. 16. asr boshlari bu Misrda, Arabistonda, Yamanda, Suriyada, Turkiyada 16. asrlarda allaqachon qahvaxonalar vujudga kelgan edi. Afrikani bu g'arbiy tomonlarida qahvaga bo'lgan e'tibor shu darajada ko'paygandi musulmonlar orasida. Lekin bu narsa Yevropaga borgan paytida yevropaliklar ilk avval buni shaytonning achchiq ichimligi sifatida nomlashgan. Xuddi bizda velosipedni shayton arava deyilganga o'xshagan. Qahva musulmonlardan Yevropaga borgan paytida musulmonlarning ichimligini, qora achchiq ichimligini ko'rganda, ularda 16. asrlarda katolik cherkovi yoyg'in, katolik cherkovining gapi gap, cherkov nima desa hamma bo'yin egadigan, agar unga qarshi yursa inkvizatsiyaga uchraydigan davrlar. Ichadigan narsasini ham katolik cherkovdan so'rab ichadigan paytlar. O'sha paytda shayton ichimligi deb nomlashgan va Venedikda bu shayton ichimligiga man qo'yilgan, ya'ni taqiq qo'yilgan. İçiş mumkin emas deb. İş shu darajada ko'payganki, aslida siyosiy ma'nosi ham bor deyishgan. Venedikda choy ko'p sotilgan, choy. Choy ko'p sotilganligidan qahva kirib kelganligi uchun choyni o'rniga qahva, kofe o'rin egallashga harakat qilganini ko'rib, siyosiy ma'noda choy plantatsiyalari bor odamlar mitinglar uyushtirib, qahvani kichik kirgizmatlik harakat qilishgan. Janjal to'polon bo'lgan, oxiri Papa 3-chiga olib kirishgan. Mavzu shunaqa bo'lyapti, xalq ko'tarilyapti. Nima qilamiz deganda, ichib ko'raylikchi. Qahvani olib kelishgan, Papa 3-chi ichib ko'rib turib, bu ajoyib narsa ekan, ruxsat beringlar degan va shu bilan kirgan.
Asıl tagi Müslümanlardan yani. Kofi bu bugünkü günde en kop kofi içiledigen joy kayır Amerika. En kop kofi içiledigen joy Avrupa. Kofiyeni kop içişedi. Lekin kofiyenin aslı bu Müslümanlardan borgan. Bir dona daraxtı uçun kança kança kon tokuşken. Bir dona daraxtını alıp ekşilik uçun. Kofi haneler, kahve haneler asosan kahve bahanesi de siyasi üniversitelerde aylanıp gitken keyinçelik Avrupalarda. Bir ilmi bahsge kırmakçı bulsayız bir çeşke kofi alışlıkke mecbur bugansız. Şu Avrupa'nın 18. asırlarına gelip ayet yapmamdan. Bir çeşke kofi alış mecburiyeti bugan, hud bilet kokuşa. Bir çeşke kofiyeni alasız, oturup keyin ilmi bahslarına girişesiz. İrtilab geçe kofiyeni içi alıp bahs kılıp oturuşken şu bilen kengeygen. Ve kofi plantasyaları Avrupa'da, hususen asasen Amerika'nın Brezilya tomolları da onmalaştırılgen. Bugün günde kofiyenin bir kança brandları var. Mesela en meşgullardan bittesi Starbucks brandı var. Dünya bu içe trendde birinci orullarda turadı. Yani 10 talike kiradı. Milyarderler Katar'da turadı. Kofiyenin bir kança turları var. Bir kança. Bu Starbucks'ın en kımmat narsalardan bittesi uşa fil ge kofiyeni yedirip filning orqasidan chiqqan najosatni qayta ishlab turib kofe qilib beradigan moddalari ham bor. Shuning uchun kofeni bunaqa jihatlarga e'tibor berish kerak. Yana Luwak degan kofe bor, Luwak. Indoneziyada bir yovvoyi itning nomi Luwak. O'sha itga yedirishib, uning najosatidan chiqqan hazm bo'lmagan kofeni qayta ishlab kofe qilib berishadi. Bir chashkasi $50-60 turadi. Dunyoda eng qimmat kofe hisoblanadi. Endi bu bizga musulmon odamlarga kofe joiz mi, ichsa bo'ladi mi degan savollarga savollar biroz sayozroq ko'rinyapti ya'ni meni ko'zimda. Kofe albatta bizning taomimiz, bizning ichimligimiz asli halol ma'noda aynan o'sha mutasavvuflar tahajjudga bedor bo'ladiganlar, ko'proq ibodat qilishlik uchun uyqudan o'zini tortganlar bu kofelarni, qahvalarni ilk ishlatishgan. İstimal qilishgan. O'shuning uchun Arab qahvasi deydi. Arab qahvasi musulmonlar qahvasi aslida. Keyin Usmoniylarda bu juda ham ommalashgan turkish qahva deydi. Turklar qahvasi alohida qilinadi. O'rta shakarli, bo'l shakarli, shakarsiz deyishadi va bir qahvani 40 yillik xotiri bor deydi turklar. Bir qahvasini ichsang 40 yillik uni hurmat qilishing kerak degan maqollargacha kirib ketgan. Albatta kofeni ichish joiz, faqat e'tibor qaratish kerak, nimani ichyapsiz siz? Harom aralashtirilmasa, u aslan halol bo'ladi. Qahva haqida hozir yana to'xtamay gapirsam, 2 soat, 3 soat gapirib olaman. Shuning uchun umumiy yana boshqa suhbatlarimizga o'ta qolamiz. Kahve caiz değişlik bilen kifayelenemez. Bitti kahve içeydik mi? Bitti kahve veriler. Kahveni yapırsam kahve içkim geldi. Hop. Nur Muhammed degen biraderimiz. Soru bir yaptılar. Assalamu aleykum. Men yoshligimda juda ko'p kasal bo'lardim. Doktorlar va domlalarga ko'rsatildi va bir domla siz odamlaringiz bor ekan, jinlaringiz dedi. Unga axir odamlar polvon kohillarda bo'ladi desam, ikki xil bo'lishadi. Qora va oq. Sizdagi yaxshi odamlarga dam solib va qaytarma qilasiz dedi. Men qo'rqdim Allohga shak keltirishdan. Bunga ulamolarimiz nima deyshadi, nima qilay debdilar. Bu ham ko'p o'rinlarda ilmsizligimiz, islomiy saviya savodimizning ilk manbalaridan bexabarligimiz oqibatida shunga o'xshagan vasvaslar tarqaydi. Tarqalib yotibdi. Bu doktorga bordim, domlalarga bordim degan gap hozir yuqorida aytgan gapimizga ko'ra noto'g'ri gap ya'ni siz kasal bo'lsangiz doktorga borasiz. Nima qilasiz domlaga borib?
Kasal odam kasalligini davosi uchun doktorga boradi. Kasal odam kasalligining davosi uchun doktorga boradi. Domlaga borish dam soldirish ma'nosida yaxshi. Buni hech kim bizni ahli sunna val jamoa aqidamizda dam solishlikning joizligiga ixtilof yo'q. Dam solsa Qur'oni Karim ruhiy, badaniy shifo, Alloh taolo Qur'onning shifo ekanligini om qilib gapirgan. Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun degan. Biz Qur'ondan u shifo bo'lgan narsalarni nozil qildik degan. Bu joyda faqat ruhiy shifo demagan yoki faqat badaniy shifo demagan. Bunda shifoni umumiy aytyapti. Usul fiqh bizda hanafilarning xos usuliy fiqhimiz bor. Al mutlaqu yajri ala itloqihi. Mutlaq Alloh taolo zikr qilyapti. Shifo deyaptimi? Shu shifoligiga ko'ra mutlaq shifo deyaveramiz. Dam solishlikni gap bo'lishi mumkin emas, o'rni bor. Lekin tibbiy tashxis qo'yilgan mavzularda tibbiy tashxisning asosiga amal qilmasdan turib dam solaman, shu dam bilan tuzataman deyishlik bu jaholat hisoblanadi. Faraz qiling, qo'lingizni kesib oldingiz. Qonoq yotibdi. Nima qilinadi desa, darrov bunga dam solsangiz qon to'xtaydi, deyilmaydi-da. İlk avvalo buni qonini to'xtatish uchun tam bog'laysiz buni. Bog'laysiz. Kerakli muolajalarni qilasiz. Keyin-da ustidan dam solsangiz bo'ladi. Mana shunday qilish kerak. Ya'ni shariat nuqtai nazaridan biz qandaydir realist ko'rinishdan metafizik narsalarga o'tib olmasligimiz kerak. Avvalo qon oqayotgan narsaga dori qo'yishimiz kerak. Keyinchalik dam solishlik o'zimizning ishimiz. Dam solib Qur'onning shifoligi to'g'risidagi oyatlarga amal qilsak bo'laveradi. Endi odamingiz bor ekan degan iste'mol shariatda yo'q. Agar odamingiz bor ekan deyishdan murod insonning yonida bir jin yurishligi to'g'risidagi gapni ifoda qilayotgan bo'lsa, bu hadis shariflarda bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, har bir insonda shaytondan bo'lgan bir jin yuradi. Shaytondan bo'lgan bir jin muvakkal qilingan, vakil qilingan. Har bir insonda deganlar. Shunda sahobalar so'rargan. A sizda ham ya Allohning rasuli deyishgan. Sizda hammi deganda na'am deganlar. Menda ham, lekin Alloh taolo menga uni musulmon qilib yordam berdi deganlar. Ya'ni siz bilan bizning yonimizda yuradigan jin toifasidan bir vakil bor. U bizning taqvoyimizga, yemishimizga, tutishimizga, o'zimizni ko'rinishimizga qarab, u ham tarbiyalanadi. Doim harom xarishda yuradigan odamning yonidagi jinni ham harom xarishda yuradigan jin bo'ladi. Vasvasa ham shunga yarasha bo'ladi. Kayfi ketib qolsa, ketdik, ikkita olamiz qiladi vasvasda. Lekin doim taqvoda yurgan, ibodatda yurgan, Qur'on tilovatida yurgan musulmonlarga, kambag'allarga, bechoralarga yordam berib yurgan inson bo'lsa, uni yonidagi jinni ham shunga o'rganadi. U ham buni tavsiyasini qilib yuradi. Bu bor hodisalardan, hadis shariflarda bor. Endi buni folbillaga asosiy mavzu qilib olib, odamingiz bor ekan, siz odamlarni davolashingiz kerak, dam solib yurishingiz kerak. Degan gaplar barchasi shariatga zid gaplar. Dam solib yurishlik kasb emas bu. Kimdir qandaydir xususiyatga ega odamu, bu odamga alohida bitta hujra qilib berishimiz kerak u, bu odam shu hujrada dam solib o'tirish kerak. Degan gap yo'q shariatda. Shariat nuqtai nazaridan har bitta odam o'ziga o'zi dam solib yurish kerak. Hattoki buning ziddiga fuqaholarimiz gaplari bor. Pul evaziga dam soladigan odamlarga dam soldirish yaxshi emas deydi ulamolarimiz, tavsiya qilishadi. Pul evaziga masalan gaplashib ko'rdim, xotiningizda 20 ta jin bor ekan, 2000 dollarga dam solib beraman deb bittasi gap tarqatyapti. Uyalmasdan yozyapti, profillariga qo'yyapti. 2000 dollar bersaymiş, u dam solib jinini chiqarib berarmish. Afiris
Shariat nuqtai nazarida bunaqa gap yo'q. Bunga dalil qilib Imom Buxoriydagi rivoyatni keltirishyapti. Imom Buxoriyda sahobalar bir qishloqqa borishdi. Dalillarni qarangda, dalillarni shariatdan o'zlarining shaxsiy manfaatlari uchun foydalanishga ishlatadigan odamlarni ajratib olish kerak. Musulmon ummat ajratib bilishimiz kerak. O'zi dam solib 2000 dollar deyapti, bitta odamni davolab beraman deyapti. O'zi tabobatdan, ilmiy asoslardan umuman xabari yo'q odam, ya'ni tibbiyotni ko'rmagan odam bir odamning kasalini davolab beraman 2000 dollar berasan deyapti. Shu odamga noto'g'ri qilyotgan ishing desak, Buxoriyning hadisini dalil qilyapti. Hadis bor-ku, pul so'rab dam solgan-ku. Qaysi Buxoriyda hadis bor? Qarang, men sizga hozir hadisni qanaqa qilib o'zining manfaatiga ishlatayotganini ko'rsatib beraman. Hadis shu. Sahobalar bir qishloqqa kirishganlarida ulardan oziq-ovqat so'rashganlarida bermadi qishloq ahli. Joy so'rashdi, joy berishmadi. Shunda bular bir chekkada o'tirishgan edi, o'sha qishloqning o'sha qishloqning raislaridan ular o'zlarining muolajalarini qilishdi, tuzalmadi. Tuzalmagandan keyin bu musulmonlarning, sahobalarning holatlarini kuzatib turishdi qishloq ahollari. Tahorat qilishyapti, namoz o'qishyapti, o'zlarini odob axloqda tutishyapti va bular boshlariga mushkul tushganligi uchun sahobalarga kelib, boshlig'imizni chayon chaqib oldi, sizlarda davo yo'qmi deganda bir sahoba o'rnidan turdida, bor, men dam solish bilaman dedi. Dam solib qo'y deganda, yo'q, menga faloncha qo'y berasan dedi. Mana shuncha qo'y berasan, keyin dam solaman dedi. Ular rozi bo'lishdi, kelishdi, borib dam soldi, tuzaldi. Qo'y olib kelishdi sahobalar, keyin o'rtada ixtilofga tushishdi. Sen deyishdi, Qur'ondan dam solib pul olding dedi. Qur'on sotdi, turishlik qilding dedi. Bu ixtilof bo'lganda sahobalar barchasi yig'ilib Rasulullohni oldilariga kelishganda so'rashdi. So'rashib, mana shunaqa holat bo'ldi. Nima qilaylik? Bu Qur'on o'qib, Qur'on o'qigani uchun pul oldi. Kelishib, ya'ni deganda payg'ambar alayhisalom o'sha qo'ydan menga ham bormi dedilar. Va haliga sahobaga aytdilarki, "Sen nimani o'qiding?" dedilar. "Fotiha surasini o'qidim" dedi. "Fotiha surasining shifoligini qayerdan bilgansan?" dedilar. Ya'ni maqtadilar u sahobani. Hodisa shu. Bu hodisani ulamolarimiz titib-pitini chiqarib tashlashgan, sharhlab. Birinchidan, u qishloq ahllari sahobalarga yaxshi muomala qilmaganligi uchun ularga jazo sifatida pul olishdi. Sahobalar Qur'on o'qib pul oladigan sahobalar emas edi. Sahobalar u Qur'onning orqasidan kun ko'rishlik uchun bu ishga bosh qo'shgan odamlar emas edi. Nima uchun janjal qilishdi chunki? Nimaga sen pul olding deyishdi. Dushman bo'lsa ham dam sopsan bo'pti, lekin nimaga pul olding deyishdi. Niyatlari unaqa emas edi. Ikkinchidan, bu ularning bularga nisbatan beodobligiga qarshi jazo sifatida qo'yilgan narsa edi. Va buning tahqiqi o'sha sahoba nomi, hayoti har doim dam solib pul olishlik bilan mashhur bo'lmadi keyinchalik. Hech kim u odamni mashhur dam soladigan alohida sahoba bor edi, bir sahoba kasal bo'lib qolganda o'sha sahobani olib kelib dam soldirishdi degan gap yo'q. Dam solishlik joiz, lekin buni kasb qilib olishlik joiz emas. Sizda odamingiz bor ekan, sizda odamingiz oq jinlardan ekan, dam solib yursangiz yaxshi bo'ladi desa, unga dam solishlik kasbini, diplomini beryapti. Qo'pol qilib aytganda, qatta bor, qaysi shariat nuqtai nazaridan bunaqa gap bor? Axir bunaqa gap yo'q u. Zaryadkamiz kamayib qoldi-yu. Xo'p. Demak, shu odami bor. Odamlarga dam solib yurishingiz kerak. Sizda shunaqa odam bor ekan degan gaplar barchasi safsatavozlik, xilagarlik, shariat nuqtai nazaridan nojoiz ishlar hisoblanadi.
Hop, Nodirbek degan birodarimiz. Shu savoldan keyin jonli muloqotdagi savollarimizga o'tamiz. Nodirbek savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Savolim shuki, bog'dorchilikda daraxtlarni bir-biriga payvand qilish, ya'ni bexiga nokni ulash, shunga o'xshab ulash ishlarini amalga oshirishning shariatda hukmi qanday? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Bunga o'xshagan narsalar shariat joiz degan narsalarga kiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadis bor. Imom Muslimda rivoyat qilingan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelganlarida Madinaning xurmozorlari bor edi. Makkadan farqli o'raroq. Makka o'ta issiq joy, u joyda unaqa xurmozorlar mashhur dehqonchilik ishlari ko'rinmaydi. Madinada xurmozorlar bor edi. Bahor payti ekan shekilli. Sahobalardan o'sha Madina ahlidan bo'lgan odamlar xurmolarni changlatishardi. Qo'llariga paxta olib, paxtaga o'xshagan bir mato olib yoki bir narsa olishardi-da, xurmoning gullariga tegizib tegizib, boshqa gullariga buni tegizib chiqishardi. Bu turli xil usullari bor ekan, buni changlatish deyiladi. Changlatishni shamol ham changlatishi mumkin, shamol kamroq bo'lsa bunga o'xshagan qo'lda changlatishi mumkin. Yana changlatishning usullaridan biri bu hasharotlar. Xususan asalarilar changlatadi. U guldan bu gulga, bu guldan u gulga qo'nganda gullarni changlatib, gullarning meva tugishiga xizmat qiladi. Bu Alloh subhanahu taoloning ekinlar ichidagi ilmiy qo'ygan qonuniyatlari. Bu narsa payg'ambar alayhissalotu vassalomga yangilik bo'lib ko'rindi. Nima qilyapsizlar dedilar. Deganda sahobalar aytishdiki, Madina ahli aytdiki, biz shunaqa qilamiz har yili bahorda, shu ekinlarimizni changlatsak mevasi hosili ko'p bo'ladi deyishdi. Deganda Rasululloh aytdilarki, Alloh xohlasa ko'p bo'laveradi dedilar. Bu gapdan ta'sirlanib Madina ahli o'sha yili xurmolarni changlatmay qo'yishdi. Changlatishmadi. Kuzga kelganda ekin bo'lmadi yaxshi. Shunda payg'ambar alayhissalom so'radilar, nimaga bu yil ekin yaxshi bo'lmadi? Ha, biz changlatuvdik, har yili changlatardik. Siz shart emas, Alloh bersa bo'laveradi dedingiz, o'shanga changlatmadik, tark qildik, tashladik deyishdi. Shu sababdan bu yil ekin yaxshi bo'lmadi. Deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mashhur gaplarni aytdilar. Antum a'lamu bi amri dunyakum dedilar. Sizlar dunyo ishini o'zinglar mandan ko'ra yaxshiroq bilasizlar dedilar. Mana shu hadisi sharif islom ummatining naqadar real ummat ekanligiga dalolat qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam din ishlarida, shariat ishlarida, shariatga tegishli halol harom masalalari, g'aybga tegishli aqida masalalari, hukm masalalarida manba hisoblanadilar. Lekin dunyo ishlarida biz hamma narsani shariatdan so'rashlikka majbur bo'lmaymiz. Mana shu bizlarning bugungi kunda islom shariatining tushunchasini bir oz orqada qolib ketishligimizga sabab bo'lgan nuqtalardan deb bilaman men. Dehqonchilik qilayotgan odam borib imomdan so'ramaydiki, kartoshkani qanaqa ekishim kerak deb. Dehqonchilikni ustasidan so'rash kerak, ilmiy asoslarini o'rganish kerak. Bugun rivojlanib ketyapti degan Yevropa madaniyatiga e'tibor qaratsangiz, hamma ishi dunyo qonuniyatlaridagi ilmga asoslangan. Teplitsalari ham hammasi ilmga asoslangan, urug'chiliklik ilmga asoslangan, yer qayta ishlash ilmga asoslangan, sug'orish ishlari ilmga asoslangan, ekadigan ekinlari buyulgi kuyilda qancha insonlarning ehtiyoji bor, o'shani o'rganib chiqib ekadi. Va ularni sortirovka qilishlik, kalibrovka qilishlik, har bittasini o'rniga qo'yishlik ilmga asoslangan. Dehqonchilik joyidan to bozorga borgunga qadar mahsulotlar ilmiy asoslarga yo'g'rilgan. Shu uchun ular dehqonchiliklarda ham aql bovar qilmaydigan foydalarni qo'lga kiritishyapti. Bizdachi? Dehqonlar qarab turadi, bu yil nima ekarkan falonchi. Ha, kartishka ekdi. Hamman ham kartishka ekaman. Farqi yo'q. U bu yil kartishka ekish kerakmi? Bu yil kartishkani o'rniga
Undan ko'ra loviya ekishim kerakmi? Guruch eksam ma'qulmikin? Teplitsa qilib limon qilganim ma'qulmikin demaydi. Odamlar kamma kartishka kelyapti, mana meki o'raman kartishka deydi. O'tgan safar aytgan misolimiz singari 2,5 million so'm saqlab, 1 yil mehnat qilib, 1,5 millionga sotadi. Mehnat yonga qoladi, ya'ni foydasi mehnat. Yer ijaraga olingan, urug' falon pulga olingan, sotiladi 700 so'mdan urug'ini 5000 dan olgan ziyon qilib chiqaveradi. Nima uchun? Chunki ilmiy asoslarga e'tibor qaratmaymiz biz. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ochiq aytibdilar: "Antum a'lam bi amri dunyakum" deyaptilar. Sizlar dunyo ishinglarni o'zinglar yaxshi bilasizlar deyaptilar. Dunyo ishidan mendan so'ramanglar deyaptilar. Din borasida bu til yolg'on gapirmaydi deganlar. Ya'ni din borasida bu til, bu til noto'g'ri gapirmaydi. Nima chiqsa dindan olinglar shariatdan deganlar. Lekin dunyo ishlarida Rasulullohdan, dunyo ishlarida ulamolardan, ya'ni fiqhi ulamolardan, islom shariati ulamolaridan so'rash joiz emas va islom shariati ulamolari buni da'vo ham qilishmaydi. Ey neojadidchilar, ey islomga qarshi gapirayotgan saftatovozlar, hech ko'rdinglarmi mendan so'rab turib dehqonchilik qilasan degan ahli ilmni? Ahli ilmlarning ishiga aralashib burnini tiqayotgan sassiqlar, ko'zingizni ochinglar, ahli ilmlar shariat ulamolari hisoblanadi. Dehqonchilikni dehqondan so'rang borib. Mana shu jihatlar biz to'g'rilashimiz kerak, o'nglashimiz kerak bo'lgan narsalardan. Payvand masalalari ilm asos, buni tagida ilm turadi. Bugungi kunda men ko'p jon kuydirdim, doim aytayapman. Nimaga bizda urug'chilik institutlari, urug'chilik markazlari muvaffaqiyat qozonmayapti? Nima uchun? Chunki e'tibor zo'r emas, ilmiy manbalarimiz zo'r emas. Maqtanishda Buxoriyning avlodimiz, maqtanishda Ibn Sinoning avlodimiz deymiz, Ibn Sino hozir kelganda ustimizdan qotardi. Nimaga? Oddiy bitta apteka dorisini ham chetdan olyapmiz, Hindistondan olyapmiz. Albatta, ilmiy asoslarda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam jang maydonlarida hattoki strategik o'rinlarni tanlashda ham menga vahiy keldi, shu yerda turamiz demaganlar. Badr jangida siz turgan joyingiz Allohning amrimi yoki tajriba bo'yicha shu yerda turamizmi deganlarni sahobalar Rasululloh aytganlarki, tajriba bo'yicha deganlar. Unda bu joy to'g'ri emas, Allohning rasuli. Narroqqa boraylik, quduqni bu yoqqa qoldiraylik, falon suvni quduqini to'ldirib qo'yaylik, ular chanqaganda suv icha olmasin. G'alaba bizda bo'ladi deganlarida, dunyo ishlarida strategik ahamiyatga ega bo'lgan mavzularda sahobalarga quloq solganlar, payg'ambar rahmatan lil olamin Allohdan vahiy olib turgan zot. Mana islomning haqiqati. Mana biz aytayotgan islom. Yo'q, hozir dehqon ham islom haqida gapiraveradi, qattagi neojadid ham islomdan fatvo beraveradi, qattagi besunnat ham islomdan gapirib o'zbekcha namoz o'qisa bo'laveradi deb fatvo berib yuribdi. Shariatni shariat ulamolariga qo'yib qo'yinglar. Qo'yib qo'yaylik hammamiz shariatni shariat ulamolari gapirsin. Undan ko'ra siz o'zingizni ishingizda, sohangizda, mutaxassisligingizda yetishtiring. Ummatga, islomga, musulmonlarga, millatga foydali ishlarni kelishtiring, o'shalarni qiling. Islom albatta ijozat beradi. Bir ekinni boshqa ekinga ulab, payvand qilib, undan yana ham foydaliroq bir narsalar olishlikka ijozat beradi. Bunga o'xshagan narsalarga biz e'tibor qaratishimiz kerak. Qahvamiz keldi. Xo'p, endi bu bizga savol berayotgan jonli muloqotdagi birodarlarimizning savollariga to'xtalamiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qanday qilib o'qiymiz endi? Bizni shaxsiy qutichamizga tashlab turganlar bormi, yo'qmi? Abrorbek Axunov degan birodarimiz Rabboniy ahli ilmlar bilan
Rabboniy mas ahli ilmlarni qanday ajratib bilib olsak bo'ladi debdilar. Rabboniy ahli ilm degani Alloh subhanahu va taoloning diniga xizmat qilaman deb barcha narsasini shu yo'lda fido qilgan zotlarga aytiladi. Rabboniy ahli ilmlarning shariat asoslaridan xabarlari bo'ladi. Shariat nuqtai nazaridan usul qoidalarni o'zlashtirgan bo'ladi. Rabboniy ahli ilmlar o'zlarining biladigan ilmlarini gapirishlikda ummatning manfaatini ko'zlaydi. O'zining manfaatini emas. Ummatning manfaatini ko'zlaydi. Ba'zi o'rinlarda aytmaslik kerak bo'lgan narsalarni ham ummatning manfaati uchun aytmayotgan bo'ladi. Va Rabboniy bo'lmagan ahli ilmlarni bal'omlar deyiladi. U bal'omlarni ajratish uchun albatta shariat ilmlaridagi asoslarni bilish kerak. Inson o'zining shaxsiy tushunchasidagi mezonlarga kimdir tushmasa, bu Rabboniy ahli ilm emas deyishlikdan biroz tiyilish kerak, shoshmaslik kerak. Siz Rabboniy emas deyotgan ahli ilmni siz qaysi asos bo'yicha Rabboniy emas deyapsiz? Siz balki haqiqiy bal'omlarni ko'rmagandirsizki. Shariat nuqtai nazaridan keyin bunga o'xshagan savollarni berayotgan birodarlarimiz ko'pincha maqsadlari nima ekanligini ochiqlashmaydi. Nima maqsad? Siz Rabboniy olim bilan Rabboniy olim emas bu deb ajratishdan maqsadingiz ergashishlikmi? Ergashishlik bo'ladigan bo'lsa, shariat nuqtai nazarida ulamolarning san'atlari, ustozlari, ummat qabuliyati va musulmonlar uchun manfaati, xizmati o'rtada bo'lgan ulamolarga ergashish kerak. Rabboniy ulamolar shular. Lekin shariat nuqtai nazaridan musulmonlarga umuman manfaati bo'lmagan, tegmagan. Lekin har doim ixtilofli mavzularni o'rtaga tashab, men haqiqatni gapiryapman deydigan, har doim fitna mavzularini tashib, mana hamma bekitib turgan narsani men gapiryapman deb, aslida buning tagida musulmonlarning orasida shubhalar uyg'otib, ular orasiga ixtiloflar solishlikka urinayotgan odamlarni ko'pchilik Rabboniy deyishlikka urinyapti. Ko'pchilik ularni Rabboniy deyishga urinyapti. Vaholanki Abdulloh ibn Salul, Abdulloh ibn Saba Misrdagi yahudiy aynan shu ishlarni qilgan edi. Hech kim aytmagan gaplarni gapirib, mana men aytyapman, sizlar ham aytinglar qilib Hazrat Usmonga qotillar yetishtirgan edi. O'tirib iching deyaptilar, o'tirsam meni ko'rmay qolasizlar. Avvalam aytdik, makruhu tanzihiy. Yengilroq makruh, og'ir ish emas. Xo'p. O minutdan oshiroq vaqtimiz bor. Savollarimiz. Xo'p. Azizbek Karim nima deyizganlar? Karim Nebikov. O'qiy olmadim yaxshi. Aytibdilar, fiqhi to'liq kitob bormi o'zbek tilida debdilar. Fiqhga oid bor, kifoya degan kitobimiz bor. Hazrat Muxtasar al-Viqoyani sharhlagan kitobni tarjima qilganlar. To'liq fiqhga doir kitob, o'shandan foydalansangiz bo'ladi. Xo'p.
Aslıddin İsakov degan birodarimiz. Assalomu alaykum Abror aka. Dehqonchilik mahsulotlarini, ya'ni kartoshka, sabzi, piyozni arzon bo'lganda olib saqlab, qimmat bo'lganda sotish joizmi debdilar. Shunaqangi xalq iste'mol mollarini arzon bo'lganda olib, qimmat bo'lganda sotish masalasi biroz ixtilofli masala. Dehqon, masalan, deylik, dehqonchiligini kavlagan kuni, yetishgan kuni, hosilni yiqqan kunida sotaman desa arzon bo'lib ketdi. Buni olib qo'yib, keyinchalik sotaman deyishga haqqi bor. Dehqonning o'zini ishi bu. Bu dehqonchiligida foydani ko'zlab, biroz o'zining mahsulotini yig'ib, kelajakda sotaman desa, bunga joiz. Endi boshqa odamlar olib, kelajakda qimmat bo'lganda sotaman degandagi mahsulot xalq iste'molidagi zaruriy mahsulotlar bo'lsa joiz emas. Bug'doy, arpaga o'xshagan narsalar, shakarga o'xshagan narsalar, yog'ga o'xshagan narsalar, bunaqa narsalarda bular monopoliya qilishlik orqali joiz emas. Narx qimmat bo'lganda sotaman desa, buni ihtikor deydi shariatda. Al-muhtakir xattoun deganlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kama qol, shu ma'noda hadislari bor. Muhtakir, ya'ni ixtikor qiluvchi odam xatokordir deganlar. Xato qildi, noto'g'ri ish qilgan deganlar. Ba'zi hadislarda ummatning jamoasiga zarar yetkazishligi uchun unga la'nat ham aytilgan. Kartoshka, piyozga o'xshagan narsalar ham zaruriy ehtiyojiy holat bo'ladigan bo'lsa, ularni ham bunaqangi qimmat bo'lganda sotaman deb bosib qo'yishlik joiz bo'lmaydi deyishadi. Lekin olmaga o'xshagan, gilosga o'xshagan boshqa mevalarni asrab, ularga xalajat qilib, zaruriy ehtiyoj yo'q, usiz hayot o'taveradigan narsalar bor. Usiz hayotga ta'siri yo'q u bo'lmasa, u bir dasturxon ko'rki uchun yoki masalan homiladorlarga o'sha bosh qorong'ida xohlab qolsa yeydigan narsalar uchun, boylar uchun bo'ladigan narsalarni asrab qimmatroq sotsa joiz bo'laveradi. Bizda hanafiylarda ehtikor qilinadigan mahsulotlarni nomini aytib qo'yilgan, falon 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 narsalar deb. O'sha xalq ehtiyoji mollarini. Umumiy xulosaga kelganda, xalq muhtoj bo'lishi mumkin bo'lgan shunaqangi zaruriy narsalarda muhtojlik ma'lum bo'lsa, muhtojlik darajasiga chiqadigan bo'lsa joiz emas. Agar muhtojlik unga tushmaydigan narsa bo'lsa, joiz bo'laveradi. Misol uchun semen. Semenni olib qo'yishini qimmat bo'lganda sotamiz deyishadi. Bu joiz, bu yeydigan narsalar emas. Yemoq, ichmoqqa tegishli narsalarga kirmaydi. Demak, o'sha yeydigan va zaruriy narsalarda ehtikor qilishlik, monopoliya qilishlik, qimmat bo'lsa sotaman deyishlik joiz emas. Abu Abdulloh degan bir profilga o'tib olishibdi. Troll profillar ko'p aylanyapti atrofimizda. Troll, mashinaqangi yuzsiz profillarni aytayotgan gaplarida biz falon narsaning himoyachilarimiz, masalan, iymonning himoyachilarimiz degan da'voni qilishadi. Iymonning himoyachisi bo'lishlik sharafli ish. Gap bo'lishi mumkin emas. Iymon himoyasida turishlik 100 talab qiladi. Desak, bizga aytishadiki, ha endi Abdulloh ibn Muborak yuzlariga niqob qilib jihod qilganlar, hech kim tanimasin deb deydi. Abdulloh ibn Muborakka o'xshatadi o'zini bular. Vaholanki Abdulloh ibn Muborakning tupurgisiga arzimaydi bular. Tirnog'ining ostidagi kiriga arzimaydi bular. Abdulloh ibn Muborakni biz taniymiz.
İmam Buxoriyning shayxlaridan. U kishi shunaqangi maslaklarda yurganlarni ko'pchilik biz tarixdan bilamiz u kishini. Sahobalardan bu ishni qilgan, jihad maydonida yuzini bekitganlarni bilamiz. Ular maydonda jism o'laroq boridilar. Lekin bu bugungi kunda Facebook tarmog'ida troll profillar ochib olib. Kimligi ma'lum emas. Biz shariatni haqqida xizmat qilyapmiz deganlar ularga oddiy nima uchun siz shunaqa qilyapsiz? Bo'pti, siz uzoqdan turib noto'g'ri tushunyapsiz. Keling, yuzma-yuz gaplashamiz desak, nima deyishadi? Haqorat qilishyapti. Jannatga oshiq deb yozibdi bittasi. Bu insonning og'zidan chiqmaydigan gaplarni yozibdi profilda. O'zini Abdulloh ibn Muborakning maqomidagi odamman deyapti. Yuzimni shuning uchun berkitib olganman deyapti. Shu joyda biz musulmonlar o'ta sodda bo'lmasligimiz kerak. Biz bilmaymizki buning tagida kim turibdi. Shariat nuqtai nazardagi gaplarni gapirayotgan dahriy bo'lishi mumkin bu. Yoki davlat strukturasining ichidan yemirishlik uchun musulmonlar orasiga shubhalar solib, orada ixtiloflar chiqarib, o'zaro unsu ulfatlikni, uquvvatning poydevoriga zarar berishlik uchun bu profillarni ochib olib harakat qilayotgan xoinlar bo'lishi mumkin. Alohida shtatlar bor, alohida shtatlar trolling qiladigan. Siyosatda bor, siyosatni ichida bor. Ko'pchilik bu gapimni qanday qaysi ma'noda tushunishlari o'zlarining haqlarida, o'zlarining huquqlari, lekin Turkiyada shunday ishlar sodir bo'ldi. Bundan bir 2 yil, 3 yildan beri bu ishlar ketyapti. Siyosat bugungi kundan Turkiyaning siyosati. Misol uchun Rajab Toyyib Erdo'g'on bugungi kunda Turkiyaning boshqoni. Gap bo'lishi mumkin emas, siyosatdagi odam. Lekin o'sha siyosatda turishlik uchun trolling kampaniyalariga shtat orqali pul berayotganligini telefonda eshitishgan. Aynan Rajab Toyyib Erdo'g'on emas, qizi Sumayya Erdo'g'on o'zining akasi Bilolga telefon qilyapti, Bilol Erdo'g'onga. Aytayaptiki, falon joyda men kampaniya uyushtiraman. O'sha kampaniyani uyushtirish paytimda sotsial setda deyapti, ijtimoiy tarmoqlarda. Trollarga aytgin deyapti telefonda. Trollarga ayt meni qo'llab-quvvatlasin deyapti. Mug'avay tarjima qilib beraymi? Beyuz Abu Abdulloh nomini qo'yib olgan beyuzlarga ayt, bo'layotgan suhbatlarda muammo tug'dursin degan ma'noni gapiryapti. Sumayya Erdo'g'on Bilol Erdo'g'onga telefon qildi. Abu Abdulloh kim bu? Abdulloh ibn Muborak emas, aniq bu. Bu men iymon tarafiman deyapti. Qanaqasiga iymon tarafi bo'ladi? Qanaqa qilib ergashamiz bu iymon tarafidagi odam bo'lsa bunga? Qanaqa qilib ergashamiz bunga? Kim bu? Bu din dushmani masligiga kim kafolat beradi? Biz iymonimizni, shariatimizni, islomimizni noma'lum munkar bir beyuzga qanaqa qilib sotib yuboramiz? Qanaqa qilib unga ishonib turib hayotimizni fido qilamiz bunga? Halol harom masalasi bu, shariat masalasi, aqida masalasi. Hozir bir toifa chiqdi. Menga ergashmagan hammasi vahobiy degan. Ularga ergashmasa, ular qilgan tuhmatni gapingiz tuhmat desangiz vahobiy bo'larmisiz. Meni vahobiy deyapti. Hey? Qanaqasiga men vahobiy bo'lishim mumkin? O'qigan joylarim ma'lum, o'qigan kitoblarim ma'lum, ustozlarim ma'lum. Kimni oldida qayerda qanday tarbiya topganligim ma'lum. Qanaqasiga vahobiy bo'laman men? Tuhmat qilgan odamlarga siz tuhmat qilyapsiz deganligim uchun meni sen vahobiysan deyapti. Ikki yuzlisan deyapti. Ichingda vahobiylik bor deyapti. Qanaqasiga, qanaqa bu insof? Bularning aqidasi, tushunchasi, mezoni bushni mezoni. Bush shunaqa degan edi. 11 sentyabrda portlashdan keyin chiqib aytgan edi. Yo bizga qo'shilasanlar yoki bizga qarshi turasanlar degan edi. Sizlar bushmisizlar? Sizlar bush mezonidagi odammisizlar? Nima sizlar tuhmat qilsanglar tuhmat deya olmasligimiz kerakmi? Ibn Taymiyya rahimahullohga men qayta aytaman.
İbn Taymiyye rahimahullah'ın kitaplarına bizim Özbek zaman Müslümanlarımızda ihtiyaç yok. O kişinin talimatlarını bizim içimizde tarkatçılıkta hiç kanaka zarurat yok. Lekin bu İbn Taymiyye'ye tuhmat kılsa bola uğradı degen gap keltirip çıkar mıydı? Bir haftadan beri toxtamasdan İbn Taymiyye'ni hakaret kılıp yotishibdi. Lekin hamma gap bularının Vallahi, tallahi, billahi İbn Taymiyye'nin uşa arraddu ala men kala bifena il cenneti ve annel kitabını başladan ahar geçe okumagen şu anlamlar. Ben bir karayı kasam içmeyip mi? Bular uşa kitabını özleri başladan Bismillahiden temmetil kitap geçe okup çıkmagen. Bular ne kıladı? Arraddu ala men kala ala İbn Taymiyye. Yok ki Dalalatu İbn Taymiyye deyip Google'a yazadı da ondan kim çıkadı. Bir kança malumatlar çıkadı. İbn Taymiyye'ye tanqidlar, har xil gaplar çıkadı. Uşa joydaki kızıl, kök, qora qilib çizib qo'ygan bo'ladi. Arab diyorlarda bu işler bo'lib o'tgan. Uni olib keyin tarjima qilishadi. Mana İbn Taymiyye'nin zalolati deb. O insan uşa kitobning bitta bet yuqorisini o'qisang, uşa bitta bet yuqorisida bu haqda uch xil fikr bor deb uch xil fikrni keltirayotgan bo'ladi. Üçüncü kıl fikir adaşkarlarının fikri. Fakat bu adaşkarlar ne fikri demeydi. Üçte fikir var, üçte fikrini bittesi şu deydi. Mene şu fikrini İbn Taymiye aitken deyip tuhmatlı bir ötüşüptü. Kegin yaplaşaylık, görüşaylık yok. Abu Abdullah ham huddu şulardan. Şularının bir başkaçı kurunuşu bu. Bittesi tafritte, bittesi ifratte. Bittesi haddiden aşken, bittesi hakkını paymalıkı genlerden. Orta tavassut yok. Şunun için biraderler, İslam dinimizin namını Abu Abdullah koyu olgan, cennetki aşık koyu olgan adamlardan, alışlıktan ihtiyat buluyorlar. Onların gapları gap itibarına alınmıyordu. Yani bunday adamların gapları mizan sıfatına yaramıyordu. Vazni yok. Maşallah bizde şan bub kaldı, aynı ilham kegen paydı da. Xulosalaymiz, Alloh nasib qilsa suhbatlarimizni yana davom ettirarmiz. Alhamdulillah, ko'zni quvontiradigan, quloqlarni yayratadigan davrlarga yetib keldik. Bir she'r tarjima qilgan edim. Bu Najib Fozil qissa parmoqni she'ri edi. Bundan 1 yilcha oldin, 1.5-2 yilcha oldin o'sha she'rning ma'nolari inshaalloh bizni poytaxtlarimizda tajalli qilyapti. Sinar bir kun bizga qayrilgan tishlar. Qaytar shonli shonli azonlar bizning. Ko'kdan bir el mazlum boshlarni silar. Barq ular bu kungi os onlar bizning. Degan bir she'r edi, bayt edi. Buni turkchasi ham bor. Inshaalloh mana azonlarimiz eshitilyapti. Shom namozimizga mana azon aytyapti. Alloh nasib qilsa Şam'ı okuyandığın keyin nasip bu sefer gaplaşanımız. Bu mazur kurasılar sohbet mobaynıda canlı mülakattaki biraderlerine cevap verişliğini niyet kılgen edin. Bana vaktimiz bulmaya kaldı. Allah nasip olsa belki Şam'dan keyin yine konuşarımız. Dualarınlarda bizlerini isleyinler. Hak subhanahu ve teala hak da bizlerini sabit kılsın. Batıl ahallerine yordam verişlikten bizlerini kutkarsın. Fitne ahillerine Allah-u Teala özü kifaya kısın. Ümmetinin birdemliğini, hakikatini, nusratını özü müstahkem ve tezletsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruk. Ve natubu ileyk. Ve ahiru da'vana enil hamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu.